Elimizga judayam manfaat keltirayotgan Power Gym do'konidan navbatdagi xaridni amalga oshirish uchun keldim. Navbatdagi xarid yugurish yo'lagi. Yugurish yo'lagini juda ko'p afzalligi bor, eng yaxshilaridan oldim, ochig'ini aytib qo'yish kerak. Va u nafaqat o'zimga, farzandlarimga, balki oilamizning boshqa a'zolariga ham judayam dalda bo'lyapti. Bilamizki, ko'chaga chiqib uncha-muncha ayollar mashg'ulot zallariga borishmaydi va uyda agar sharoit qilib beriladigan bo'lsa, maza qilib turib o'zlari uchun ishlashadi. Albatta, bu sizga ham tavsiya, yaxshi sharoit qilib berishingiz uchun Power Gym mahsulotlari ayni muddao. Yaxshi tomoni, yetkazib berish ishlari ham bor. Bitta dona oladigan bo'lsangiz, olib borib berishadi va agar mini zal qurish kerak bo'lsa, Power Gym sizning xizmatingizda. Eng asosiy tavsiyam esa, yaxshisi kelib, ko'rib, o'rganib olib ketsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Power Gymning boshqa mahsulotlari ham bor. Qiziqayotganlarga telefon raqami qoldiramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qilib o'rganing. Sizni Power Gym do'konlarida kutamiz.